Всем привет. Mana qilasan. Mana qilsang to'xtaydi, pauza bo'ladi. Bo'ldi, bilamanmi? Men bilaman. Yo'qotib qo'ydik. Unda bossang bo'lmay. Mana kelgin. Mana kir. Hoppa. Nima yo'qolib qolyapti bunda? Ha, bu halinaqa bo'lib turyapti-yu, bekinib turyapti-yu. A shunda bu yo'q bo'lib qolyapti. Ha. Qolgan narsalar hammasi necha kelsa? 35. Katta ekan sizga. Yo'q, mana. Men 34 kelman. Hozir necha kelman, qarag'ara. Qani endi nimasi? Hozir chiqadi. It ko'raman. Всем привет, друзья. Sizlar bilan bugun biz PUBG o'ynaymiz. O'zbek bo'lasanmi yo rus bo'lasanmi? Men o'zbek bo'laman degandirek. Всем привет, друзья. Sizlar bilan bugun biz PUBG o'ynaymiz. Otingni aytishing kerak. Otingni yangi turida o'ynataylik. Hamma turda kelmaydi. Pastga tashlaylik. Tashlaylik. Qani, haligi qani? Endi kunni o'ynaymiz. Mana sig'adi ekan. Ana sig'adi ekan. Mana zapis bek. Hozir bot hamma bot ekan menda. Ularda hammasi kuchli ekan. 11-o'rin. Mo'yla hammasi undan oshmagan. 20 dan oshmagan. 20 ham emas. Bitta men 33. Zapis. Arenani almashtirishda. Давай. I need a weapon. Let's go. Arenani almashtirishdimi? 416 qani? 416 pishgan. Qaydan topyapti bu? Qani kim? Ana mana. Yo'q, yo'q. Ekan. Yo'q, bu yerda aytgan. Mana nima yerda ekan, mana. 416 olamiz. Bitta avvam olamiz. Yana bitta olamiz. Bo'ldi. Zapis. Xullas, hammasini Zapis bos. Qo'yma, orqadan kelyapti eshaklar. Zapisni bos desam. Bosilmadi. Ha, ketdik. Boshla. Bitta qachon degan. To'g'rimi? Yo, vrachga. O'zing gapir. Mana ikki. Menga emas. Qo'yaptimi? Menga podpiskilaringni gapir. Mas senga podpiskilarim ko'plaring uchun Shemah yeyinti. Bratishki. Xizmatga yutib qo'yib charillashmaydi. Ishi. Bo'ldi. Og'ma sekin olaman. Aktrisa prava beribman. Akkauntim yo'qolib ketadi kanalim. Kanal o'zing sazat etgansan? Ishi. Mana. O'tirib, mana o'tirib boshgin, mana o'tirib keting. Mana. Meni qoragin.